Surxondaryo viloyatida o'tayotgan uloq ko'pkari xalqaro musobaqasi, uni ham tomosha qilib hayratlanishlari aniq, chunki mukofot ham kichkina emas, naqd birinchi o'ringa 200 million so'm pul. Qozog'istonlik, demak, qo'shni davlat mehmonlari ham ishtirok etishyapti. Xo'sh, ular uloq ko'pkari musobaqasida otni qayerdan olishdi? Uloq ko'pkari bo'yicha ayni paytda xalqaro nufuzli turnir Qorabayir otlari mahorat maktabida bo'lib o'tmoqda. Maydon markazida esa Qozog'iston chavandozlari va Surxon jamoasi o'z imkoniyatlarini sinovdan o'tkazishmoqda. Qozog'istondan o'zlaringizni otlaringizni olib kelgansizlar, to'g'rimi? Yo'q, biz Qozog'istondan tek qana balalar keldik, otlarni o'zimizda o'zbek og'aynlardan arenda qilib, jana o'ynab o'tdik. Jana o'tdik, Allohga shukr, finalga chiqdik. Albatta bu o'z natijasini berdi. Ayni paytdagi natijalarga ko'ra 2-4 hisobida qozog'istonlik chavandozlarni qo'li baland kelmoqda. O'rtaga tashlangan uloq og'irligi 35 kg hisoblanadi. G'olib esa kim bo'ladi? Buni albatta vaqt ko'rsatadi va ularga birinchi o'rin 200 million so'm, ikkinchi o'rin 150 million so'm hamda uchinchi o'rin esa 100 million so'm pul mukofoti bilan taqdirlanadi. Bundan tashqari nominatsiyalar uchun ham pul mukofotlari, qimmatbaho sovg'alar qo'yilgan. Biz esa barcha jamoalarga hamda ishtirokchilarga omad tilaymiz. Jarayonlarni esa taqdim etishda davom etamiz. Muqaddas Panjiyeva, Xolmat Ne'matlayev, Markaziy studiya.